Hammamizga ma'lum, oila qurishda dinimiz asosan 3ta maqsadni o'rtaga qo'ygan. Birinchisi, bu Allohning amrini bajarish, Alloh taolo oila quringlar degan chunki. Ikkinchisi, payg'ambar alayhisolatu vasallamning axloqlari bilan, dinning odoblari bilan xulqlanish. Payg'ambar alayhisolatu vasallam an-nikohu sunnati deganlar. Nikoh mening sunnatim. O'zlari nikohlanib ko'rsatganlar bir emas, bir necha marotaba. Uchinchisi esa oila qurishdan ko'zlangan asosiy maqsad bu pok nasl qoldirish. Mana shu 3ta sabab maqsad ustiga oila quriladi. Agar qayerda oilani ko'rsangiz, u oiladan bu yuqorida zikr qilingan narsalar maqsad qilinmagan bo'lsa, u oila deyilmaydi.